ular mana 10 yashar bo'lsa kerak, noto'g'ri berilgan shaklda oqibatida mana tepaga qarab o'sib ketganini hisobiga o'zini o'zi salqin qilgan zontik vazifasini bajarib, shoh tepadagi shoxlar pastlarga quyosh nurlarini o'tkazmaganligi sababli mana mana ahvolda shoxlar qurib, novdalar qurib ketgan. Buni endi bog'bonlarimiz mana shoptonlarim katta-katta deyiladi, lekin foydali joyini oladigan bo'lsak mana mana shoxdan bag'ida deyarli hech narsa yo'q, 1.5-2 metr hisobida. Shularni shunday kesib-kesib pastga tushiradigan bo'lsak mana mana shoxlarni deyarli bir metr tepalikda shoximiz qoladi xolos. Bundan pasti mana 1.80 santimetr joyda deyarli hech qanaqa hosil ham yo'q, shox mevali shox yo'q. Hop, mana hozir yosh bog'da oldi turibmiz, shoftoli bog' yosh manimcha 4 yashar shoftoli ko'chatlar 4 yashar bo'lishiga qaramay mana mevasi deyarli mevalar yo'q. Shakl noto'g'ri berilgan, ortiqcha shoxlar olinmagan, ortiqcha shoxlar qo'yilgan, yuklanmani haddan ziyod ko'p qo'yilgan va bu ham mana shu ketishda ketsak mana yonma-yon shoxlar tegilmagan. 3-4 yilda bu ham o'sha nariga ko'rgan daraxtimizni holiga tushadi bu.